O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining pasport haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum. Agar siz kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, shu va shunga o'xshash foydali video roliklardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun like tugmachasini bosib qo'ying. Zero bu sizdan mablag' talab qilmaydi, shunchaki like tugmachasini chertib qo'ying. O'zbekistonda endilikda GoPast mobil ilovasi ko'rinishida fuqaro pasportining raqamli ko'rinishi paydo bo'ladi. Ilova smartfonga o'rnatiladi va unda pasport, diplom, mehnat daftarchasi, haydovchilik guvohnomasi kabi ko'plab hujjatlar jamlanadi. Soddaroq qilib aytganda, fuqaroning barcha hujjatlari doim yonida, telefonda bo'ladi. Bu esa o'z navbatida vaqt va puldan tejashda, qog'ozbozlikni kamaytirishda va avvoragarchiliklarni oldini olishda yordam beradi, deyiladi ma'lumotda.